PUBG'ni o'ynaganim uchun chap ko'zim ko'rmay qoldi, og'ayni. Doktorga borib, san haqingni aytgandim, o'rtog'ing bilan birga kelgin, срочный tekshirtirgan bormasak bo'lmaydi. Nima kasal ekansan? Taqirmi, tilmi, nima? Ya, chap ko'zim ko'rmay qolibdi. Doktor bo'laman, nima bo'yicha глазной virusologiyada ishlayman man. Ha, yo'q. Ovozni cho'ti tanishdik. Oldin uchrashmaganmizmi? Yo'q, bilmadim. Manga hozir срочно Uyimga kelgansiz manimcha. Uyingizda nima qilaman sizni? Bilmadim endi, mushuklarimni latogini tozalaganmisiz? Og'zingizga qarab gapiring, bo'lmasam gaplaringiz yozilyapti, o'zingizga qarshi ishlaydi. Ha, keyin tomog'ingni taqib, to'rtga gapiradigan qilib qo'yaman. Javobmi? Ha? Javobmi? Javob, Действо bormi? javob. Действо bormi? Bor. Lakas tasha, qayerdasan?